Diqqat qidiruv. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan jinoyat kodeksining 132-modda 3 qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, hozirda yashirinib yurgan 1978-yilda Andijon shahrida tug'ilgan Latibjonov Nizomjon Nurmatjonovich qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz ushbu shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 74 kodi bilan 225-33-40 223-90-07 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi.